Assalomu alaykum, hurmatli tadbirkorlar. Yine bugun Adolat mahallasida navbatdagi tadbirkorlar bilan uchrashuvimiz. Bu uchrashuvni o'tkazishdan maqsadimiz shu prezidentimiz tashabbuslari bilan so'nggi yillarda tadbirkorlarga ko'plab imkoniyatlar, imtiyozlar berilib kelyapti. Bilasizlar, ommaviy axborot vositalari ham kuzatib ko'rgansizlar, televizorlar ham yetib turibdi. Bu yerda ko'plab tadbirkorlarni imtiyozlar yaratilgan, masalan, soliq imtiyozlari bor, daromad chegirish kam to'lash orqali, undan tashqari boj to'lovlari bo'lib turibdi. Shu bilan birgalikda bizada ham bankimiz tomonidan bir qancha imtiyozli kreditlar berilishi belgilangan. Bu ham shu tadbirkorlikni rivojlantirish, aholini daromadini oshirish, ish o'rnini yaratish, bu yerda loyihalar qilish, asosiy shu ishsiz aholini band qilib, daromadini ko'paytirish maqsadida. Endi bizada hozir bankimiz tomonidan PQ 312-sonli qaror asosan 100 million so'mdan 300 million so'mgacha bo'lgan kreditlar belgilangan. Bu 7 yil, 2 yillik imtiyoz davri bilan hozirgi kunda 20%dan, sharti yuridik shaxs sifatida 1 yil aylanma qilgan tadbirkor bo'lishi kerak, ya'ni hisob raqam ochgan bo'lib, ro'yxatdan o'tgan bo'lishi kerak. Bundan tashqari ikkinchi sharti bor, agar yuridik shaxs sifatida oldinda o'tmagan bo'lsa, unga shu mahallani o'zidan hokim yordamchisi orqali yoki bo'lmasa bankdan oldindan imtiyozli kreditlar berilgan, bilasizlar, chorvachilik, boshqa tikuvchilik, ishlab chiqarish bo'lsin, dehqonchilik bo'lsin, shu massaga olib turibsizlar, yana ko'ribsizlar, bu kredit olib turib, shunday kreditlardan olib foydalanib, vaqtida muddatini kechiktirmay yopgan bo'lsa, bank yangidan yana yuridik korxona tashkil etsam kreditimizni berishimiz mumkin. Ya'ni aylanma talab etilmaydi, bir yilda ro'yxatdan o'tsin degan sharti bu yerda shart emas. Ikki shartdan birisi bajarilsa bo'ldi. Yoki yuridik shaxs sifatida bir yil aylanma qilgan bo'lishi kerak, yo bo'lmasa oldindan kredit olib yopgan bo'lsa, bank yuridik shaxs sifatida o'tadigan kredit ajratsa bo'ladi. Buna aytaylik, hozirgi kunda 100 million so'mgacha garov beramiz. 100 million so'mdan oshgan qismi ta'minot bilan, ya'ni mol mulk garov bo'lishi kerak, likvidli mol mulk bo'lishi kerak. Bu ya'ni do'kon bo'lishi mumkin yoki noturar bino, mashina bo'lishi ham mumkin, texnika bo'lishi ham mumkin. 100 milliondan oshgan qismini bo'ladi. 100 million so'mgacha ta'minot kerakmi, kafillik bilan yoki sug'urta bilan chiqarsak bo'ladi masalasi. Bu yuridik shaxslarga beriladigan kreditimiz. Undan tashqari bizada jismoniy shaxslarga beriladigan, ya'ni loyiha amalga oshiraman, tadbirkor yoki yuridik korxona ochishda ham yo'q, o'zim ishlayman, bir o'zim oilada shu yo mol boqaman, yo bo'lmasa dehqonchilik bor, imkoniyati bor, qarnik qilaman, yo tikuvchilik olamandan shu o'sha aholini narsani tikib berib foydalanaman deydigan bo'lsangiz, masalan, unda mahalla loyihasi jismoniy shaxs sifatida buna ya'ni o'zingiz ishsiz bo'lishingiz kerak sharti, sizdagi kafil bo'lishi kerak. 50 million so'm 7 yil to'lov o'rtacha 4,5-4,600 ming so'm bo'lib chiqadi. Shu ish haqingiz shu qarz yuki oshgan bo'lishi kerak, shu qismini yetishi kerak. Ya'ni masalan siz 4 million 5 million so'm kredit olish kafillikka yetishi oylik olib turgan bo'lsangiz, kafillikka yetadi, lekin unda shu qismidan kredit olib qo'ygan bo'lishi mumkin. U odam u kafillikni berolmaydi. Sababi hozir platforma orqali o'tadi, u qanday o'zi avtomatik tarzda sizni pasportingizni shu ma'lumotlaringizni kirgizgandan keyin avtomatik tarzda sizni ma'lumotlaringiz chiqadi. Shunchalik krediti bor, shunday ish haqqi oladi, mana qarz yukini ortgan qismi shuncha, buni kreditni shunchalik kafillik qilib biladi buni degan mazmunda sizni hisobda qilib beradi programmani o'zi hozir. Shuning uchun kafillik bilan chiqadi bu. Bundan tashqari mana endi muddatlarni 5 yil, 2 yillik imtiyoz davri bilan 25%dan beriladi. Oldingi sal o'zgarish bo'lgan edi, yoshlar 2% pasaytirilgan edi. Bu qaror ham endi 2026-yildan bekor bo'ldi. Hozir 25%dan hamma, ya'ni buni bir dona plyus tarafi naqd pulda beriladi, plastik kartochkaga tashlab. Buni agar bozordan saylab olaverasiz. Oladiganingizni borib mol olasiz, qo'ya olasiz. Sababi pul o'tkazish yo'li bilan to'g'risi hammamiz bilamiz. Ko'p joylarda endi sal bozordan tashqari narxlar qimmatroq bo'ladi. Shuning uchun ko'p shu loyiha qilaman deydiganlar mana naqd pul ko'rinishida bering deydiganlar uchun bu menimcha yaxshi mahsulot. Undan tashqari endi bu yerda hozir hokim yordamchi orqali beriladigan kreditlaringiz bor. 18%dan hozirgi kunda. Qo'yilgan bo'lsa, undan ham foydalansangiz bo'ladi. Uni keyin agar ro'yxatda turadigan bo'lsa, o'zi kambag'al xonadonlar ro'yxati bor, boshqa daftarlar boshqalar turadigan bo'lsa, ularga yana qo'shimcha imtiyozni 12%dan berib bo'ladi, to'g'rimi? Shundan tashqarisini berib bo'lmaydi. Ya'ni chiqmadi, endi to'liq bo'lishi mumkin demadi, yo'q, hozirgi kunda faqat shu ro'yxatda turuvchilar uchun ijtimoiy reyestrda turgan bo'lsa, ular 12%dan berib qoladi, undan foydalansangiz bo'ladi. Bu mahalla loyihasi, yani aytganim, jismoniy shaxsga beriladi, ya'ni o'zini o'zingiz band qildingiz и oxirgi 3 oyda, 2 oyda oylik omon bo'lishingiz kerak, doim daromadga ega bo'lgan bo'lishingiz kerak, shu holatda band etib beriladi. Keyin buna qo'shimcha yana biznesga ko'mak mahsulotimiz bor, bu 17 million so'mgacha. Buni faqat bir dona nima tarafi, undan farq etadigan qismi 4 yil beriladi, 6 oy imtiyoz davri bilan, foiz ham shu bir xil, 25%dan, lekin buni kafil talab etilmaydi. Agar kafilingiz bo'lmasa, buni sug'urta bilan chiqarsangiz bo'ladi. Ya'ni masalan, man olaman, oluvchiman, lekin menda kafil yo'q degan bo'lsangiz, buni sug'urta bilan chiqarsa bo'ladi, faqat summasi ozroq, 17 million so'mgacha bo'ladi. Undan tashqari biznesga birinchi qadam bor, bu endi 5 million so'mgacha, muddat qisqa, uni bir yilga beriladi. Bu endi qo'shimcha bir neyingizni yetmay turgan qismi bo'lsa, masalan, парник bor, lekin man shu bir 5 million bilan buni plyonкасini almashtiracakman, boshqa bir, shunday holatdagina undan foydalansangiz bo'ladi. Yana nimamiz bor, 61-sonli qaror chiqqan, PK 61, bu ham yoshlar narsida beriladi, lekin oliy ta'lim muassasalari bitiruvchilari bo'lishi kerak. Buni 5 million so'mgacha berishimiz mumkin. Bu masalan, o'qishni bitirdi bolamiz bo'lishi mumkin, o'qishni bitirgandan keyin man tadbirkorlik qilamanman, man yana shunday nimam bor, loyiham bor degan bo'lsa, ular ham shu yana bu 7 yillik kreditimiz, 18%dan 3 yillik imtiyozlar bersak bo'ladi. Bundan agar o'zi bilan yana bir dona bitiruvchini yonida ish olib, ish boshlasa bo'ladi. Ikki bitiruvchi bo'lishi kerak o'qishni bitiradi, oddiy tilda aytadigan bo'lsak. Yo bo'lmasa ishlab turgan korxona bo'lishi mumkin sizda, masalan, ular yo bitiruvchi degan yerda siz ikki bitiruvchini olib, ishga joylab, kamida 2 yil ish o'rgatib, shuni ishlatishingiz kerak, oyligini to'lash kerak, o'rgatish kerakda. Shu holdagina bu kreditdan foydalansa bo'ladi, sharti shunday bu. Unda agar sizlardan murojaatlaringiz bo'lsa, biza yozib olsakdan keyin ijobiy hal etishga harakat etamiz. Endi bu yerda o'zi har mahallamizda, bizada 16 mahalla biriktirilgan bo'lsa, agentlarimiz bor. Bu yerda uch mahalladan bir bir bankir biriktirilgan, undan tashqari mahalla bank bo'limi bor. Agar xohlagan vaqtingizda yana savollaringiz bor bo'lsa, bankimizga borib ham murojaat etsangizlar, ijobiy hal etib beramiz. Agar endi aytsangizlar, man yozib olsakdan shundan so'ng vaqtlarni tezroq bitirsak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Adingizni aytib, mahallangiz, qaysi loyihadan foydalanasiz, qaysi nimizda mahsulotimizni shu aytsangiz, ben yozib olamandan keyin shu boraman. Aytavering. Men Mahmurodov Javohir, Adolat mahalladanman. Javohir. O'sha mahalla o'zidan. Imtiyozli kredit olib yoqqanman vaqtida. Hozir shirinlikli ishlab chiqarish uchun yana 100 million kredit olish niyatim bor. Ha, siz 312-sonli qaroringizdan kredit olasiz. Ava. Kafilingiz bor, qarang. Bor. Kredit olib yoqqanman dedingiz. Ava, Shuni yangidan vaqtida. tashkil etasiz. Hatto sharti, yani aytganimdek, ish, ikki odamni ish bilan ta'minlashingiz kerak o'zingizdan tashqari. Shu shartlarni bajarsa, kafilingiz yetsa, hech qanday masalasi bersak bo'ladi. U firmani oti, ikki tadbirkor nima deb ochasiz? Yakka tadbirkor olasan. 100 million, to'g'rimi? Bo'ldi, rahmat, kim? Assalomu alaykum. Man Qalamboyeva Barchinoy. Xonobod mahalladanman. Chorvachilik uchun 50 million kredit so'rajak edim. Kafilim bor. Kafilingiz bor. O'zingiz ishlamaysizmi hozir? Yo'q. Bo'ldi. Yana kim? Men Rahima Nilüfer Xonoboddanman. 50 million kredit chorva uchun so'rajak edim. Xonoboddan. Sizlar shu yana taklifingiz bo'ladigan bo'lsa, hozir yana siz ish doimiy daromadga ega bo'lgan bo'lsangiz, hech qanday masala bersak bo'ladi. Yana kimda bor? Yana bo'lsa, agar bundan tashqari men aytdim-ku, endi tanish bilishlaringiz, qarindosh tug'an, og'ayni, oila a'zolaringizdan shu kreditlarimiz bilan qiziqib olaman deydigan bo'lsa, aytganimdek, agentga yoki mahalla bankiri, bundan tashqari bizani agrobankimizga murojaat etsangizlar, biza shu loyiha etsak, asosiy sizlarni daromadingizni oshirib bersak, biz xursand bo'lamiz. Rahmat hammangizga, kelganingiz uchun.